Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana bugun yana o'zimiz hamshagi Chim mol bozoridamiz. Xudo xohlasa, bugun narx navolar bilan tanishtiramiz. Yana ham boshqa bozorlarda ham tushirish kerak bo'lsa, shular haqida ham ma'lumotlar yozib ketsalaringiz, kommentariy yozib ketsalaringiz, u boshqa bozorlarga ham boramiz. Dehqonobodmi, Kitobmi yo Kasbimi, boshqa Qashqadaryo любой bozoriga borib tanishtirishga harakat qilamiz. И Samarqand bozorlariga ham tanishtirishga harakat qilamiz. Musofirdagi yigitlarga hammasiga salom, alangalik. Bu Qoravoyga layk bosishdan anaqa qilmay, o'zbeklarga ham layk bosingizlar. Assalomu alaykum. Yo'q, usta pul qo'yib olaman dedi. Nechi pul deyapsiz aka? Ha? Nechi pul deyapsiz? 5. 5, 5. Olim reis, siz uchun berdim. Beshga savdo bo'lyaptimi? Yo'q, 5 bo'ldi. Bo'ldimi? O'tyapmiz, ha. Ha, siz olyapsizmi? Yo'q, ola, ola. Yemish yeydigan qo'y. Ha? Onasi tirmakan buni. Onasi o'lib qoldi. Lekin boya kechaga Savdo qo'ygan, ha. Zo'rmiz aka. Nechi pul deyapsiz buni? 9 million nechagacha bor? 8 million. Bu kasal bo'lganmi? Yo'q, temir. Ha, tamam. Lekin boya kasal вообще dabdalab tashlabdi ular. Assalomu alaykum, tog'a. Mang. Zo'rmisiz? Yaxshi. Nechidan deyapsiz ularni? Ular to'qqizdan. Bu qizni qayerda moli bor? Hech kimniki. Yo'q, hech. Shivan chimdik emas. Kim nima ola? Chimdi moli siz ushlab turibsiz. Nechagacha bordi? 16, 16 yarim. 16, 16. Shaharlik yigitga o'xshaysiz. Ha? Shaharlik yigitga o'xshaysiz. Bir shahardan. Ha. Sog'laq. Necha deyapsizlar buni? Endi nechagacha bordi? Nechagacha bordi? 11 yarim. 12 bo'lsa beraver. Necha deyapsizlar buni? 15. Necha so'radi? 14. Beraver 14 so'ragan bo'lsa. Assalomu alaykum. Aka, necha deyapsiz? Necha deyapsiz? Nechagacha bor? Insofli yigitlar ham borda. 12 bo'lsa beraverasiz. Молодец. Salimga telefon qilayda, topib olamiz hozir. Assalomu alaykum. Tog'a, necha deyapsiz buni? Buni 20 deyapmiz. Farzandi bormi buni? Nima farzand? Bolasi bormi? Ichidami? Yo o'zi. Bolasini uyga olib qoldi, mol qilish. Enasi Nechinchi tug'ishi bu? 6. Ha, yosh ekan. Arzi ekan. Unisini qancha deyapsiz? 16 deyapmiz. Unisini ham bolasi yo'q. Yo'q, bolasi yo'q. Ikkalasi ham qochgan, ha? Bolasini sotamiz. Ikkicham urg'achimi? Bu kichik ekan bu. Chuvit ekanda bolasi. Bu nima onasi to'lamagan? Nechagacha bordi aka? Yo'q, onasi o'zi so'rayapti ular. Onasi o'zi. Yo o'zi nechagacha bordi ona bola? O'zi hozir keldi. Yo ona bolami? Ha? Ona bola. Ona bolami? Necha deyapsiz? 30. Nechagacha bordi? Necha surat deymi oxir narxi? 24 million so'rayapti. 24 million. Urg'achi bolasi?